Assalomu alaykum. Bugun men sizlarga chorsu so'zining kelib chiqish haqida so'zlab bermoqchiman. Chorsu Beshyog'och dahasining qadimiy mahallalaridan biri. Mahalla sifatida 11-asrda vujudga kelgan. Tikanli mozor, chuqur qishloq mahallalari bilan qo'shni bo'lgan. Unga shaharning hamma darvozalaridan yo'llar kelib tutashgan. Keyinchalik 16-asrda Ko'kaldosh madrasasi qurilgan. 1959-yilda Oxun Boboyev maydoni deb atala boshladi. Mustaqillik davridan boshlab yana Chorsu maydoni deb atala boshlagan. Samarqand darvoza, Beshyog'och ko'cha, Beruniy hamda Alisher Navoiy shoh ko'chalari oralig'ida joylashgan. Qadimshunos Qorayev ma'lumotiga ko'ra, Chorsu qadimiy so'z bo'lib, Zardushtiylarning muqaddas kitobi Avestoda chovursuq, to'rt tomonlama shaklida uchraydi va bozor ma'nosini anglatadi. Keyinchalik bu so'z chohar-su va nihoyat chorsu shakliga aylangan. Fors tilidagi manbalarda chohar-bozor degan so'z ham uchraydi. Suq so'zi arab tilida bozor ma'nosini anglatadi. O'rta asr sharq shaharlarida ikki yirik ko'cha kesishgan joy chorsu deyilgan. Odatda bunday joylarda savdo rastalari, hunarmandlarning do'konlari bo'lgan. Mahallada Toshkent buloqlaridan eng yirigi Ukkosha bulog'i bo'lgan. Shifobaxshligi bilan ajralib turgan. Badalmat hammomining o'rniga qurilgan. Chorsu mehmonxonasi yonidagi Chorsu jarining yon bag'rida joylashgan edi. Hozir bu yer Jar sport kompleksidir. Ukkosha bulog'ining suvi shifobaxsh bo'lgan. Bu yerga maxsus shipon qurilgan va suv olib ichish uchun zarang kosalar qo'yilgan. Yozning issiq kunlarida meshqopchilar bu buloq suvidan olib, Chorsu bozorida sotib yurishgan. Demak, chorsu. Forschadan chor to'rt, suv bozor, chorrahadagi bozor joy. Tarixiy shaharlarning asosiy chorrahasidagi odatda usti yopiq bo'lgan savdo-sotiq joyi. Aksari shaharning o'rtasida qurilib, markaziy mujassamotga ega bo'lgan. Umuman savdo-sotiq joyi. Ularning paydo bo'lishi shaharning o'zi kabi qadimiydir. Misrda shahar ma'nosi doira ichidagi chorraha shaklidagi iroglif orqali ifodalangan. Qadimgi Rim shaharsozligida chorraha maxsus imorat, tetrapillar bilan ajratilgan. Balqon mamlakatlari me'morchiligida chorsu nomi charshiya deb talaffuz etiladi. Masalan, Makedoniyadagi Skopje va Bitola shaharlarining qadimgi bozorlari. Shahrisabzda chorsularning yaqqol namunasi saqlangan. Samarqand chorsusi ham tarixiy shaharning savdo-sotiq markazida 6 asosiy ko'cha yo'nalishlarining kesishgan joyida barpo bo'lgan. Buxoroda chorsular toq iborasi bilan mashhur. Toqqi Zargaron, Toqqi Sarrofon va boshqa Toshkent, Shahrixon kabi shaharlarda chorsu binolari sinchdan, yassi tomli qilib ishlangan. Xivada chorsu do'konlari ko'proq ota va polvon darvozalar ko'chalari bo'ylab joylashgan edi. Shuning bilan bugungi lavhamiz o'z nihoyasiga yetdi. Lavhamiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling. Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.